Bunaqa uyni aniq ko'rmagansiz. Assalomu alaykum, azizlar. Bugungi обзор imizda 4 xona, 200 kvadratli xonadon haqida bitta suhbatlashib, sayohat qilamiz. Videoni ko'rishdan oldin bitta like, подписка bosish esdan chiqib qolmasin. Bizda qisqacha обзор qilib beraman. Sizlar o'tirib olib, ozgincha videomizni ko'rishni taklif qilaman. Kelinglar, bu joydan boshlaymiz. Bu xonadonimizda 4 xona, to'rtta санузел dan iborat, 200 kvadratdan tashkil qiladi. Kirishimiz mana shu yerdan boshlanadi. Lokatsiyani, hamma joyni tushuntirib beraman oxirida. Kirishimizda kattagina shkaf. Shkaf uyimizda shunaqangi ko'p, juda juda ko'p. Oshxonamiz yoqsa, bitta laykni bosib qo'yinglar, kelinglar. Oshxonamni ko'ryapsizlarmi, juda ham keng, kattagina qilingan. Mana bular hammasi 12 tosh bo'lyapti-ku. Mana bularga ahamiyat bering, qarang. Ovqatga ayollarimiz qiynalmasligi uchun bulargacha ahamiyat berib o'tilganda boru. Bu yoqda texnikalarimiz hammasi bo'sh. Bu yoqda ikkitalik холодильник imiz bor, bu ham bo'sh, azizlar. Oshxonani o'zini balkoni bor. Потолок imiz ham 3 metrdan baland. Bu общий mehmonlar uchun санузел qilingan. Bu yoqda сушка si bor, стиралка si bor, bo'sh qo'yilgan u ham. Juda ham zo'r qilingan. Faqat kelinglar, mana bu zalimizni bitta mana bunisini e'tibor bering. Eshigini kattaligini ko'ryapsizlarmi? Koridorni ko'ryapsizlar kengligini. Endi zalimizni bitta ko'ramiz boshqatdan. Yoqsa, от души layk bosib qo'yinglar. Qarang, kattaligini qarang. Mazza, yashagsang yashaging keladi. Hammasi juda ham sifatli, фирменный stol, stullar qilingan bu joyga. Televizorimiz Samsung, полностью крашеный mebellar, pardalarimizgacha juda ham sifatli qilingan. A bu joyda o'tiradigan shunaqangi комфортный his qiladi. Mehmoningiz kelganda ham o'zini juda ham komfort his qiladi. Mana bularni endi ahamiyat berasizmi? Qarang, har xil buriladiganlari bor. Kelinglar, boshqa uylarni bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Har bitta xonani o'zini санузел i bilan birgalikda, azizlar. Bu yana bitta спальня miz bo'ladi. Полностью shkaf. Bular hamma shifondan qilingan. Bu yerda o'zini санузел i bor, душевой кабинка qilib qo'yishgan. Bu xonamizdagi televizorlar LG qo'yilgan, pardalarimiz ham полный pultda ochilib yopiladi. Mana ko'ryapsizlar. Yopilishlari ham, uxlayotganingizda pardani yop, pardani och bo'lmaydi. Sekin pultda boshqarib qo'yaverasiz. Bular ham, matraslari ham juda ham yumshoq. Спальня keng bo'lishi baribir boshqachada, kengligini, kattaligini qarang, maza qiladi uxlaganingizda ham. Parketlarimiz ham hammasi ёлочный qilingan, juda ham qimmat turadi bu ham. Juda ham sifatli qilingan. Kelinglar, yana boshqa xonalar ko'rsatib chiqaman. Bu xonadonimizda shundoqqina Basri Baba restoranini bilasizlar-ku, o'sha shunday yonginasi joylashgan, Alayskiyda joylashgan bu xonadon. Bu детский xonamizni o'zida санузел i bilan birga, qarang, детский xonada ham vannalari bor boru. Mazzada boru. Bunaqa uyda imkoniyat bo'lsa, yashashga nima deydi? Полный крашеный shkaflar, o'zini мягкий ikkita karavati bor. Bolalar uchun dars qiladigan joylari, oynaga qarab turgan bu yog'i, maza крашеный shkaflar bu yoqda. Потолок ko'ryapsizlar, baland. Uyimizda сквозной, 200 kvadratni tashkil qiladi. Lokatsiya qisqa qilib aytganda juda ham zo'r. Подземной парковка, двор imiz, yashil maydonlari bor, детский площадка lari bor. Bu esa yana bitta санузел imiz bo'ladi. Har bitta xonada санузел, dushlari bilan birgalikda, azizlar. Bu xonamiz ham yana bitta спальня miz bo'ladi. Mehmonlar, ota-onangiz bo'lsa, ularga berib qo'ysangiz, maza qilib shu joyda duolar qilib dam olishadi. Bu yerda ham o'zini pardasi bor. Akay City shundoqqina yonginamizda joylashgan. Lokatsiya juda ham chiroyli joy. Yashaydigan odamlar ham yaxshi, juda ham yaxshi insonlar yashaydi bu rayonimizda. Uyimizni narxiga keladigan bo'lsak, azizlar, 465 ming so'rovimiz, sunnatiga o'tadigan joylarimiz bor. Shoshilinglar. Bunaqangi kvartira, 200 kvadratli, to'rtta санузел i bor xonadonlar, bunaqa narsa topish qiyin. Hozir коробка lar hisoblasangiz ham, bu rayonda 1700, 1600 dan коробка ni olishingiz mumkin. Lekin bu xonadonimiz bo'lsa 465 ming, 200 kvadrat. Shunda bo'lib yuborsangiz ham bunaqangi remontga.